Biz bugünkü sizlerge tavsiye kılmakçı bolgan suyuqlik orqali ağız boşluğunu çeysengiz, işlerinizde acayip netice roy berish haqida aytib o'tamiz. Hozirgi kunda juda ko'plab tish emalini oqartiruvchi mahsulotlar bor bo'lib, ammo ularning hammasi ham bir xil foydali ta'sir kuchiga ega hisoblanmaydi. Biz sizga tavsiya qilmoqchi bo'lgan suyuqligimiz esa oddiy olma sirkasi bo'lib, bu suyuqlik tish emalini samarali tarzda zararsiz oqartirish qobiliyatiga ega bo'lgan eng yaxshi vositalardan biri bo'lib hisoblanadi. Chunki olma sirkasi tarkibida foydali bo'lgan pektin fermenti va asosiy mineral moddalar juda ko'p miqdorda bo'lib, natijada olma sirkasi tishlarga yumshoq ta'sir qiladi va samarali ravishda tish miliklaridagi bakteriyalarni o'ldirib, tish emalini oqartirgan holda tishdagi qarashlarni ham bartaraf qila oladi. Xo'sh, bu suyuqlikda qanday foydalanamiz? Ya'ni olma sirkasi yordamida tish emallarini qanday qilib oqartiramiz deysizmi? Buning uchun oldin 1 stakan suv olinib, unga 1 choy qoshiq olma sirkasi solgan holatda yaxshilab aralashtiriladi. Va tayyor bo'lgan suyuqlik bilan har kuni ertalab og'iz bo'shlig'ingizni chayishingiz kerak bo'ladi. Muolajani muntazam tarzda qo'llash orqali esa og'iz bo'shlig'idagi bakteriyalar butkul yo'qolib, tishlardagi kariyes paydo bo'lishining oldi olinadi va tishlarning ham oppoq marvariddek sog'lom holatiga kelishiga erishiladi. Muolajani qo'llashdan oldin esa albatta olma sirkasini suv bilan aralashtirishni va bu aralashmani kuniga bir mahaldan qo'llashni unutmang. Aks holda tish emallariga zarar yetkazib qo'yishingiz ham mumkin bo'ladi. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.